bu kitabını şartını beyan kılıçta İbn-i Atavullah İskenderi Rahmetullah Aleyhi'nin uzlarını büyük bu ulam alimini ruhlarını, hürmetini vasıta kıyan halde Allah-u Teala'nın uzdan ilham taraf kılıp başlayınız. İhaletükel a'mel İhaletükel a'mel ala vücudil karav min ru'unatin nefs dedi. Senin dedi. Seni amellerini, işlerini kolun boşaydıgan vakti havala kılıçlıgın kolun boşaydıgan da kılaman deyişlıgın senin nefsini tinkari gidiyen dedi. İşlerini, amellerini sarogat vaqtiga, qo'li bo'shlik vaqtiga havola qilib turib, surishliging, kechiktirishliging seni nafsingni tentakligidan, ahmoqligidan, befahmligidan, befarosatligidan, anqovligidan debdi. Kitobning shorihi aytadi. Avvalo biz bilishimiz kerakki deydi. Ibn Atoulloh bu yerda ishlar deganda, amallar deganda nazarda tutgan narsa dunyoviy ish emas u. Belki dini amirler, dini vazifeler oluyor. İkinciden, bu mananı uz içiga olgan bu hikmet, içimizde cüda ham meşhur, içimizde cüda ham maruz nefse. Yani bugünkü işte, irtege kestirmegin digen manadegi söz, hemen millette var bu. Bir tek uzun tılda şu nasihat edilir, uz getirilen elbette şu nasihat var. Bugünkü işte, irtege koyma degeni, bu faqatgina dini vazifalar, dini amirlargina xalos bu. Chunki dunyoda shunday ishlar bo'lmaydi o'zi aslida. Lekin yomon joyi shu yerdaki deydi. Dini amallar, dini vazifalarni qarshisiga shunday borganimizda hammamiz zihnimizdan mana shu narsa ko'tarilib ketib qoladi. Biz mana shu maqolni faqatgina dunyoviy ma'nodagi ishlarga o'ziga ishlatayotgan bo'lib qolganmiz. Mahnet suratı yaptı, tohta suratı söyle namaz kaza bu tabi olursun, bugün iş etse yap, hiç hak etmezsin diye. Mesela. Ya kançılık kılı yaptı, çap yaptı, kıyaş var, kipi yaptı dedi. Tohta dedi, bugün iş etse yap, hak etmezsin, kalben işe kar yağıp dedi. Bunu tüvetse tüvetlerdi ki, namazını okumaydı. Bana şu mana, bizim zihnimizden dini işlerini yan eti yanımızda kotarılır ki, falan diyor. Lekin dünya o işte der o yanımızda hazır bol ki, ileri kucağı amaç. Shuning uchun bizning zihnimizdan tezda g'oyib bo'lib ketayotgan narsa bo'lganligi uchun bu narsani o'rganishga va sharhlashga men o'zimda bir hojat sezaman deydi. Bo'yo odamlarni shu mazmunga tanbeh berishlik, odamlarni shu ma'nodan ogoh qilishga o'zimda hojat sezganim deydi. Odamlarga ham shuni tushuntirishim kerak. Bu gapam bir shart talab, izoh talab, dilosa talab, o'rganish talab narsa bo'lib qoldi. Bu ma'nodan yuz o'girishlik va bu ma'noni past sanashligini xatarli narsa ekanligiga ham odamlarni ogohlantirib qo'ymoqchiman deydi. Bu narsani lekin bayonini ba'zi bir narsalarni oldin muqaddimada so'zimni boshida aytib olib turib, keyin gapimni davom ettiraman. Bir odam bor. O'zini tijoriy savdo rejasiga sho'ng'ib ketgan. Qiladigan tijoriy ishlari juda ko'p. Endi bir odam uni yoniga keladi. Allohni amrlarini eslatadi. Ilmiy majlislardan bir majlisga bog'lanib turishni unga taklifini qiladi. Bir kishilagina yengilgina bo'lsa ham bir kitobdan dars boshlagin, ilm o'qigin, o'shani asnosida sen islomni aqidasi, islomni hukmlarini o'rganib turgin degan taklifni tijoratni ishlariga, rejalariga sho'ng'ib ketgan odamga birov taklif qilsa, u nima deydi? Aytadiki, siz aytib turgan manga taklif turgan shu ishni mana o'zimni qilayotgan amallarimni jadvaliga yozib qo'yganman. Mani ham mo'ljalim bor shu ishlarni qilishga. Qilayotgan vazifalarimni qatoriga siz manga taklif qilgan ishni men ham kirgizib qo'yganman. Lekin hozir mani asosiy vaqtimni egallab turgan, asosiy mani nurimni olib turgan mana bu tijoriy rejadagi ishlarimdan bo'shashligimni kutib turibman deydi. Chunki men o'zimni asosiy vaqtimni, mehnatimni mana shu ishimga, tijoratimga hozir sarflab qo'yganman. Agar hozir qolmasam, bu fursat meni qo'limdan ketib qoladi, keyin buni topolmay qolaman deydi. Masalan, uzumchi zavod ketadi. Qo'riyachi zavod ketadi. Yana bittasiga aytasam, bu bitta misol.
Yine bir görünüşü var. Hatta sanki sizce Allah-u Teala çok mal verdi. Behsan malı dünyadan sizi ikramladı. Sizce Kudret-i Barak ve Teala cidden feragatlik bir tirikçilik ayış nasip kıldı. Bu topgan pullaringizdan ortib ketganlarni falon joydagi mahalladagi atrofingizdagi muhtojlarga ortiqchasini bermaysizmi deb taklif qilasan masalan. U nima deydi? U bechora kambag'allardan muhtojlardan meni beparvo deb kim aytdi sizga? Men e'tibor qilmayapti, xayolidan qo'yib yuborgan esdan chiqarib qo'ygan deb kim aytyapti sizga? Albatta men ham qaror berib qo'yganman. Mana shu hozirgi shug'ullanib turgan tijorat ishlarimdan agar bo'shab olsam, katta foyda olsam, kambag'allarga do'xtirxona qurib beraman. Topgan pulimni 100dan 20sini kambag'al xonadonlarga, oilalarga sarflayman. Xususan uylanishga qo'lda yo'q muhtoj yigitlarni uylab qo'yaman. Qilaman bu ishlarni sadaqa qilaman, lekin menga buni ishdan bo'shashimni kutib turing, menga muhlat bering. Albatta bu ishlardan bo'shashim bilan bilasan ishlarni men qilishni o'zimga majbur deb bilaman deydi. Ya bu mesela muvazzaf, yani katlara bir vazifedeki, mertebedeki adamların yanına barıp Allah'ın haklarını istedesen, Allah'ın hakkı varlığını, hukuklarını istedesen, Allah Teala büyürgen vazifelerini kılıçlık yol eder. Allah Teala senge yer osmandaki nerteler, belki yer osmanlarını uzun efendim, o şey vazifelerini muhim işini kılıçlığın yol eder senge hazım kılıp koyganlığına istedesen. Senga Xudoy taolo bir vazifa buyurgan, o'sha vazifani ado qilishligin yo'lda senga yer osmonlarni ham Xudoy taolo senga xodim qilib qo'ygan deb eslatasan. U vazifa nima? Aqidani bilishlik, iymoniy aqida, Alloh taoloning buyruqlarida yurishlik, Alloh taolo qaytargan narsalardan qaytishlikni o'ylab eslatasan. U nima deydi? U senga ancha o'zini katta bir vazifada, yuqori bir maskanda, yuqori bir markazda o'tirganligini eslatadi senga. Mani ishingiz juda ham nozik. Akhirlarda kurda hammasi menda deydi. Men hozir istifoga chiqishimga 5 yil qoldi deydi. Sizdan hech maqsad istamayman, istifoga chiqishim bilan birinchidan Baytullohni hajjiga boraman deydi. Sizdan hech maqsad istamayman, Xudo xolos istifoga chiqishim bilan hatto masjidga kiradigan bo'lsangiz birinchi safda meni ko'rasiz deydi. Sizdan yana shuni maqsad istamaymanki, men Qur'onni o'rganishga, Qur'onni tushunishga, Qur'onni tafsirini bilishga juda ham qalbimda qattiq rag'batim bor. Mana shu ishlarni ham pensiyaga chiqqanimdan keyin, istifoga chiqqanimdan keyin shug'ullanishlik jadvalini, nimasini, rejasini men o'zimni yonimga albatta ko'zimni yonida turib, bularni albatta boshlayman deb sizga va'da beradi. Lekin bu tepada keltirgandek, matnda yaxshi bo'ldiki, ishlarni, amallarni farog'atga qo'li bo'shashlikka kechiktirishlik, havola qilishlik nafsini tentakligidan degan gapni ostida bulab ketyapti. Tushkul surat keltirdim menga, masalan. Bir o'zbekchasiga aytganda bizdagi odamlar hozir namoz o'qing, pensiyaga chiqam degan gapni o'zi shuni. Agar sen shu vazifadagi odamga katta ishda, katta mansabda o'tirgan odamga shu aytayotgan ishlarni hozirdan boshlasang nima bo'ladi deb agar aytsang, o'shanga ko'zini olib turib ishora qilib qaraydi. Ya'ni bu go'yo bu gap aytilmaydi demoqchi bo'ladi. Agar sen tushunmaydigan bo'lsang, endi sarohatan bu ham aytadiki, men senga aytayapmanki, men hozir juda ham hassos, nozik bir vazifada o'tiribman. Hammani e'tiborim menda, bu ishlarga men shug'ullanmayman. Hozir Qur'on o'qiyolmayman, namoz o'qiyolmayman, ishdan bo'shab ketib qolishim mumkin deydi. Endi Alloh subhanahu va taolo odamlarni dunyo hayotidagi tirikchiliklarini hammasiga Xudo kafil bo'lgan. Zomin bo'lgan, o'zini zimmasiga olgan, ishlamasanglar men beraman degan. Ba'zi bir ishlarni Xudo taolo va taolo bandalardan talab qilgan. Uni namoz o'qimasanglar senga namoz o'qigan savobini yozaman demagan. Uni talab qilgan. Demak, shu yerda hayotimizdagi narsa ikki qismga bo'lingan. Ba'zi bir ishlar bor, Alloh siz bilan men uchun Xudo kafil bo'lgan. Ba'zi bir qism ishlar bor, Xudo taolo va taolo bizdan uni talab qilgan. Alloh subhanahu va taolo talab degan ishlarni ortga turib, Alloh zomin bo'lgan, Alloh kafil bo'lgan ishlarni tezda bitirib olaman deb turgan odamlarga nima deyishimiz kerak? Alloh talab degan ishlarni ortga surib, Xudoga bandam ishlamasin ham o'zim beraman degan ishlarni orqasidan yugurib yurgan odamlarga biz nima deyishimiz kerak?
Biz İbn-i Ataoğlu'dan o şey yapını etenleri, yani senin nefsini sinsere getiren. Sen istifat, deyfahın, deyfarası olan etmezsen. Goya sen Kudreti Teala'nın vaadetine işanmaya adam etmezsen. Allah Teala'nın zamirliğine kalbin taskin tutmadan, kalbin hatırıdan bulmadan adam etmezsen. Lakin bu hakikatini, yani Allah Teala'nın vazifelerini açığa tutturduğun adamların nefsini tentak etkenliğinden açımızdan aldın. Bundan bazı bir nefselerini aldın. Biz sonra valiyelim. Allah Teala kayıtı iş için bendeni dünyaya yaratır. Kayıtı muhim iş için Kudreti Teala dünyada bunu getiriyor. Çünkü bu cevapta bilmez. Bunlar üçü çünkü yerini bilmez o. Müdür üçü için yukarı üçün ki gelmez. Balata kabak üçün ki gelmez diye söylendi. Mümkün onun kulağına bırakmazsa insan kayıtı bu hiç iş için ki geldi ki doğrusu ayet hadis onun kulağına kısımda geldi. Bu hakikaten o bir haberdir. Eğer o bilmeyen olsa, yani onun şaşırıp nefsinin tinsayirliğini açtığınızda alın, Allah onun kayıtı bu iş için geldiği için islatı koyaydı. Biz bunu yani Allah Teala'nın bunun ayetini atkırıp bunu şu ayetle ruh para kılıyız. Allah ne dedi? Euzü billahi mineşşeytanirracim. فَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ مَا أُرِيدُ مِنْهُمْ مِنْ رِزْقٍ وَمَا أُرِيدُ أَنْ يُطْعِمُونَ مَنْ جِنَّ هَمْ إِنْسَانَّ هَمْ فَقَدْ كِنَا يَرَتْكَمَّنْ مَنْكَ إِبَادَتْ قِسِنْ مَنِ تَنِسِنْ مَنِ أَزَمَّتِنْكَ عَزَدَ بُوِيْنْ سُنْسِنْ بُوِيْنِنِ اِكْسِنْ دِبْتُرُ يَرَتْكَمَّنْ Başka maksat yok. Bir ülerden rızk soramayman dedi Huda. Yani uzun yemrisini, menge uzun yemrisi soramayman dedi Huda. Uzun yemrisini uzun tabdı neymen? Ya bu mesela menge rızkını verdi neymen? Menge taam verdiğini hamdı neymen? Bunu hamdasından veremem dedi Huda. Namazı kursan, mutrişliydi kim kılar diyen adamlarla bu yer. Aylarca hamdımız namazı kursa trişliydi mi bu yerde? Nandık etten tapıyımız dedi adamları Huda'ya talat yaptı. Sana vazifen ibadet. Bana vaziben nasıl veriş? Sen o dini vazifeyini kıyır, ben uzun vazifemi hiç bir kem kutla seni bir kutla hemen diyen bu. Yine Kudret-i Tebarek ve Teala'nın ayetini yani yendisini açıp koyuyordu. Kudret-i Tebarek Ya eyyuhallezine amenü stecibu lillahi velil rasuli izâ da'akum lima yuhiyyukum. Ey iman kilitlerken zatlar, Allah bilen Allah'ın Resulü sizlerge hayat bahş etedigen nertege sizlerinin davet kıyan vaktide geldiği icabat kınıyorlar ularını. Allah Teala sizi çakırıp durgen, Allah'ın peygamberini sizin çakırıp davet durgen derse fakat yine sizce hayat bahşi deygen derseler bile. Şimdi derseler yok daha çakırken elbette labbeydik geleceğiz gerek. Yine başka ayette Kudreti Tebarek ve Teala bir mazmunda etedi ki ey iman getirgen zatlar yakılaydıgan derseleri içindeki ötünleri adam bilen taştan ibaret bilen zorlaktan uzlarını hem uzlarını ahirlerini hem sizler takılaylar. Ölü tepkisiyle şimdi bir katlı kul, kalbi katlı parıştalarını azab bir işe tayyillep koyuyemem. Ölüler sizlere hiç rahim kınaydı. Ölüler ben fakat büyürgen işini kılardı. Kudreti Tebarek ve Teala haber verildi. Demek bizim vazifemiz şu. Allah Teala'nın yakkaya yedanaliyeni tanı alıştık. Onun azametini arzıda boynumuzu tegeçliğimiz, uzunumuzun kemalı nuksanda ikenliğimizin tanı alıştığımız bizim vazifemiz şu. Demek Hazreti Muti et yaptılar ki kayısı bir insanga Allah Ta'ala yeryüzünü deyse yaşaştığını hayat buluştuğunu peşanesine nasip kılıp yazgen olsa yeryüzde tırıklığını ünge nasip kılıp olsa ondan talep kılın edigenlerse şu uzunu tanıştığını uzunu Allah'a bir kul Allah'ın bir mülki ekenliğini tanıştığını vasıtası da Allah'ın hem tanıştığı onu verecek. Adam uzunu tanısa uzunu kimliğini uzunu bir türlü ege sen emez ekenliğini birse kudasını tanıyor. Uzunu tanışlığını vasıtası da Allah'ın tanışlığı, Rabbisinin tanışlığını şeriat bundan talep kıladı. Kim ne kıladı? O vasiyetlerge, Allah Ta'ala önce yönetken buyurgularge, nevahilerge kulak kıladı. Kulak kaytargan işlerge hem kulak kıladı. Bunu Allah Ta'ala talep kılgen tarzda ada kıladı, becerip kıladı. Kudret-i Tebarek ve Teala mana şu nerselerinin mukabelesi de Allah'ın etkenini kılıçlik,
Alloh taolo qaytargan narsalardan qaytishligini muqobalasida Xudo taboraka va taolo uni hojatlariga hazomin bo'lgan, uni xotirjam yashashligini Xudo taolo zomin bo'lgan, farovon hayot kechirishiga ham Xudo taolo zomin bo'lgan. Buni shu maslahati uchun Xudo taboraka va taolo atrofidagi tamomiy borliqni bunga Xudo taolo musaxhar qilib qo'ygan, bo'ysundirib qo'ygan. Bu ishni, bu kafillikni, bu zominlikni Xudo taolo bizga odam alayhissalot va salomning misolida o'sha zotni shaxsiga xitob qilishligi bilan o'sha xitobni bizga ham qilgan. U xitob nima? Xudo taboraka va taolo odam alayhissalot va salomni jannatga kirgizib, o'zi aytgan narsadangina yeb, Xudo qaytargan narsadan yemaslikni buyrug'ini qilgandan keyin Xudo taolo aytganki, inna laka alla tajua fiha va la ta'ra. وَأَنَّكَ لَا تَظْمَأُ فِيهَا وَلَا تَضْحَى. Ey odam, o'sha xitob bizga. Ey odam, sen bu yerda och qolmaysan degan. Jannatda. U yerda sen yalang'och ham bo'lib qolmaysan degan. U yerda sen chanqamaysan ham, u yerda seni quyoshni issig'i urmaydi ham degan. Ya'ni qachon bu Xudo taolaning buyrug'ini qilsak, Xudo taolo mana shu narsalarga zomin bo'lgan. Endi nima bo'ldi? Odam alayhissalot bo'lsa, o'sha buyrug'ini qilmasliklaridan haligi zominlik ko'tarilib, yalang'och bo'lib qoldilar. U yalang'och bo'lmaslik, och qolmaslik, chanqamaslik, quyoshga issiq uchun urmaslik hammasi Xudo taboraka va taoloning buyrug'iga vobasta bo'lib amal qilib yurishlikda edi. O'sha buyruqlarga amal qilinmaganda darov yer yuziga chiqdilar, quyoshga issiqini ham ko'rdilar, och qoldilar ham, chanqadilar ham, yalang'och ham qoldilar. Endi o'sha xitob bizga ham. Qachonki biz Alloh taoloning buyrug'ida turar ekanmiz, shu zominlik bizning tepamizda turadi. Bo'lmasa bular ko'tarilib ketadi. Lekin bu haqiqatni seni sahningga yaqinlashtirishlik uchun bir misol bilan men chegaralanaman. Aqlli, salgina aqli bor, yosh bola ham shu narsani tushunadigan darajadagi bir go'zal misolni keltirgan. Xudo xolasa hammani fahmiga shu hikmatli ma'nosini, ya'ni inson qaysi muhim ish uchun kelgan, o'sha narsani fahmimizga yaqinlashtiradi. Bir davlatning prezidenti, podshohi muhim bir ish bilan bir o'zini odamini chaqirib turib uzoq bir mamlakatga jo'natadi. Sen deydi falon mamlakatga borib turib, o'sha yerdan bir muhim vazifa bor, shuni bajarib kelgin deydi. Bu nima deydi? Bo'pti deydi. Shu bilan uzoq mamlakatga jo'nab ketadi. Lekin tabiiy, hozirgi kunda deydi, hozirgi kunda bu davlatning prezidenti o'sha uzoq mamlakatga o'zining xodimi, o'zining xizmatkori jo'natilgan mamlakatdagi elchisiga telefon qiladi. Aytadiki, men deydi falonchi falonchiyni jo'natib yubordim, falon xizmatni bitirib kelishligi uchun sen uni istiqboliga chiqib aeroportda kutib olgin. Uni olib borib mehmonxonalar bilan ta'minlagin. Unga yaxshilab parvo qilib turgin. Yer ishi nima uni zarurati, ham meni muhim ishlarim bajarishligini davomida nima narsaga buni hojati bo'ladigan bo'lsa, albatta o'sha bilan seni ta'minlab turgin deb bir og'iz telefon qilib qo'yadi. Endi bu odam kelsa, davlatga kelsa, albatta u podshoh aytgandan ko'ra ziyodaroq hurmat bilan bu istiqbol qilinib, yaxshi mehmonxonalar bilan ta'minlanib, uni atrofida go'zal qizlar, masalan, uni atrofida chiroyli taomlar, hamma narsalar muhayyo qilib qo'yiladi. Agar bu o'sha muddatda shu podshoh bunga bergan imkoniyatdan yaxshilab foydalanib, rohat sabablardan bu mazza qilib, farog'at hosil qilib, podshohini aytganini qilib, agar o'zini davlatiga qaytib keladigan bo'lsa, u uzoq davlatda olgan xursandchiliklaridan tashqari, u bu joyga qaytib kelgandan keyin podshohni xursandligi ham bor. Hatto miqdorda bunga moliyaviy yordamlar, hatto mukofotlar ham buni kutib turibdi. Agar farazan bu kelsa-yu, podshoh buni yelkasiga yuklab qo'ygan uzoq davlatdagi muhim vazifani bajarish o'rniga atrofidagi yurdi kapalak bo'lib yurgan qizlarga mahliyo bo'lib, atrofidagi chiroyli noz-ne'matlarni qurshovida qolib ketganligidan mahliyo bo'lib, o'shani o'zini maqsad deb qolib turib, agar xizmatni bajarmasdan o'zini yurtiga qaytib keladigan bo'lsa, endi uni ahvolini tasavvur qilish mumkin. Endi bu shuncha podshohni bergan imkoniyatlardan yet ichib, lekin muhim ishni, vazifani bajarmasdan qaytib kelgan odamni haqida nima yomon gapni aytsangiz yarashaveradi. Lekin eng pastki, eng aqalli darajadagi unga aytilayotgan gap shuki, bu o'zini hojatiga xiyonat qildi. O'ziga yaxshilik qilgan zotni yaxshiligini bilmadi.
shuncha imkoniyatlarni bunga yaratib berdi-yu, lekin undan foydalana olmadi. Ya'ni foydalana o'ziga foyda oldi, lekin podshohning aytganini qilmasdan qaytib ketdi. Mana shu misol insonda misoli shu. Insonning qissasi mana shu. Siz bilan meni ham Xudoy taborak va taolo onamni qornidan uzoq bir mamlakat yer yuziga Xudoy taolo chiqarib qo'ydi. Lekin bu chiqarib turganda biz yelkamizga qatta vazifani yuklab turib chiqardi. Ey bandam, senga 70 yil umr beraman. 70 yil umr davomida mana bu mana bu ishlarim, muhim ishlarim bor, bajarib kelasan. Lekin mana shu muhim ishlarni bajarishlik muddati davomida Xudoy taborak va taolo o'zini elchilariga yerga, oyga, quyoshga, havoga hamma bor atrofimizdagi mavjudotlarga Xudoy taolo buyruq qildiki, mana shu bandam mani xizmatimni, ibodatimni qilib qaytgunga qadar sizlar ham shuni xizmatda bo'lasizlar degan buyruq Xudoy taolo bularga ham qilib qo'ygan. Endi biz bu dunyoga kelsak-u, atrofimizda yaratib qo'ygan shu narsalarni o'ziga mahliyo bo'lib, mana shu narsalar asosiy maqsad deb o'ylab qolib, o'zimizni asosiy vazifamizni esimizdan chiqarib, agar qaytib ketadigan bo'lsak, biz ahvolimiz juda xunuk bo'ladi. Chunki biz nima deyish mumkin? Bizni o'zini hojatiga xiyonat qildi. O'zini hojatini, sayyidining yaxshiligini bilmadi degan gap eng pastki darajada gap. Hali ancha hali azoblar ham kutib turibdi. Albatta biz peshanamiz Xudoy taolo bu ishni qilib qo'ymaymiz. Hazrat Sa'di rahmatullohi alayh aytadilar. Abru badu nahu khurshidu falak dar qoran. عبر بادو مه و خرشید و فلک در کارند سات و نانی بکش آری و بغفلت محوری همه از بحری تو سرگشته و فرمان بردار شرط اینکاف نباشد که تو فرمان نبرید بلود، شمال، قیاش، آی همه اشتر یکدید همه سید لحظار برد، درگار بیان اشتر حاضر حرکت لد siz nasa qilib uxlaysiz, lekin oy uxlamaydi. U tinchimaydi, doim kechasi kunduzi Xudoy taolo chizib qo'ygan chizig'idan bir qarich u yoqqa bu yoqqa ketmay aylanadi. Hammasi ishlayapti nima uchun? Senday bir odamni tuproqdan yaratilgan bir kishini qo'liga bir kaq non olib kelamanmikin deb xizmat qilyapti. Xudoy taologa oy kerak emas, quyosh kerak emas, shamol ham kerak emas, yomg'ir ham kerak emas, Xudoy taolaning birontasiga hojati yo'q. Ular shamolni siz bilan mani qo'limda kaf non olib kelamanda xizmat qilyapti. Shamol bulutni olib kelyapti, bulut yomg'ir, yomg'ir beryapti, quyosh ustirib, ustirib beryapti, chiqarib beryapti, oy unga rang beryapti. Xullas tinimsiz bular xizmat qilyapti. Shunday buyuk mahluqotlar, hatto mavjudotlar sen bilan menga xizmat qilaman deb sargashda boshi aylangan farmon bardor bular Xudoy taolaning buyrug'ida turibdi. Nimaga turibdi? Bandam uchun ishlaysan, to'g'ri. Bir og'iz gap. Bandam uchun xizmat qilasan, mani ibodatimni xotirjam qilsin degan buyrug'ini davom etmasida garovda bular ishlayapti. Endi insofni shartidan bo'lmaydiki, sanam buyruqqa bo'ysunmasangdir. Shunday ulug' mavjudotlar Alloh taoloning buyrug'iga o'zi uchun emas, sen uchun ishlayapti. Ammo senki Xudoy taoloning xizmatini qilmaydigan bo'lsang, buyrug'ini bajarmaydigan bo'lsang, bu endi insof shartiga to'g'ri kelmaydi. Ammo inson bulardan yuz o'girdi. Ishdan chiqarib qo'ydi bu haqiqatni. Nimaga kelganini bilmayapti. Yo o'zini ishdan chiqargan misoliyapti. Xudoy taborak va taolo bunga yuklab qo'ygan vazifalar, asosiy maqsadlar qolib, bu o'sha vazifalarni ado qilishlik yo'lida yordamchi bo'ladigan narsalarga yuzlanib qolyapti. Ibodat qilishligimiz yo'lida bizga yordamchi bo'ladigan mol-u dunyoga, boshqa narsalarga biz suyanib qolyapti. Xudoy taborak va taolo farzandni beradi, xotinni beradi. Yoshi qari bo'lib, katta bo'lib qolgan vaqtida sizga taomingizni, suvini qilib beradi, kiyimingizni namozga qilib yuvib beradi. Xullas, siz nima narsa atrofingizda turgan bo'lsa, Alloh taolaning ibodatini qilishingiz oson bo'lishi uchun xizmatda o'shalar aslida. Siz bo'lsa, o'sha bolani o'ziga kiyanib qoldingiz, o'sha xotinni o'ziga kiyanib qolyapsiz. Asli ibodatga yordamchi bo'ladigan narsalar, ya'ni ikkinchi darajali narsalarga suyanib qolib, birinchi darajadagi narsani o'zingiz vazifangizdan yodingizdan chiqarib qo'yasiz. Endi inson o'sha muhim ishini esidan chiqardi-yu, o'rtadagi narsalarga suyanib qoldi. O'shalardan lazzat hosil qilib qoldi. Dunyoni ritmiga, o'yiniga bu raqsga tushib yuraverdi bu. O'zini sayyidini esdan chiqardi. Sayyidini buyruqlarini ham esdan chiqardi, uni fazlini, uni ikromini hammasini esdan chiqardi.
yo'ldan uchragan maqonimlarni oldi-yu maqonimlarni esdan chiqardi deydi. Maqonim deb turib, yo'lda chiqqan urushga borsak, tushgan o'ljalarda aytadi. O'ljani oldi-yu maqonimni oldi-yu maqonimni esdan chiqarib qo'ydi. Maqonimni qarzi aytadi. Vazifalarni, majburiyatlarni otini maqonim deydi. Banda shunaqa bo'lyaptiki, hozir insonlar deydi, yo'ldan chiqqan o'ljalarni olyapti-yu lekin bo'ynidagi qarzlarni esdan chiqarib qo'yyapti. Eng yaxshi vaqtida, eng insofli vaqtida, beinsof vaqtini qo'yingiz. Eng yaxshi vaqtida siz Xudo taoloning buyruqlarini unga eslatasiz. Namoz o'qigan, haj qilgan, zakotni bergan, shuncha puling bor sana, mana unaqa vazifalarda xullas Xudo taolo unga yuklatib qo'ygan majburiyatlarni eslasiz, u nima deydi? Siz aytgan ishlarga qaraymiz bizlarmi? E'tibor qilamiz deydi. Ahamiyat beramiz deydi. Lekin yoshligimiz so'lgan vaqtida bizni bari sevgilarimiz o'lgan vaqtida, quloqlar kar, ko'zlar ko'r, sevgilarimiz o'lgan vaqtida, hozir bizdagi nashot, bizdagi erkinlikni cho'qlari o'tgan vaqtida, bizdagi osofatlik, dunyoga bo'lgan iqbolimizni hiddati, o'tkirliklari pasaygan vaqtida, singan vaqtida, butun lazzatlar xotindan, bolachaqadan, hammasidan zerikkan vaqtida, umrimizni oxirgiligi qolgan eng past qismlari, cho'kindi qismlarida yelkamiz go'yo belimiz hovuzga o'sha kamalakka o'sha bukchayib qolib qo'limizga hasta ushlagan vaqtida go'yo ibodatga burilamiz degan o'xshaydi mana bu yerdagi gaplarga. Men ibodatni eslatgan vaqtimda, vazifalarni eslatgan vaqtimda yaqinda qilamiz degan gaplarda men shularni tushunaman deydi. Qachon ibodatga burilasan? Yigitligingni so'lib, qo'lingga hasta ushlab, beling bukchaygan vaqtida dunyoda o'zi undan iqboling qolmagan, dunyodan mazza qilmaydigan, dunyodan nafratlanadigan bo'lib qolganingizdagina sen endi ibodatga shug'ullanasanmi demoqchi bo'laman. Sa'di aytadi. Bir qari odam bor deydi. Hastasi bor qo'lida. Masjidga kirib ibodat qiladi. O'tiradi. Doim masjidda itkob o'tiradi. Sen uni ko'rib xavas qilolmagin, ko'p ajoyib bir ibodatni cholasanmi demagin. Nimaga doim masjidda o'tiradilar demagin? Chunki bechora o'tirgan joydan turolmaydigan bo'lib qolgan o'zi deydi. Turolmaydigan bo'lib qolgandan keyin o'tiryapti. U ibodatni nima kerak bor endi? Go'yo. Hechdan ko'ra ketam yaxshi, lekin ibodat u o'lim ko'zga ko'rinmasdan turib yaxshi. U go'rda og'zi ko'rinib qolgandan keyin hamma ham ibodat qiladi. U qarigan vaqtida chiroyli qora nimalarni kiyimlarni kiyib o'risi kampirgan cherkovga boradigan bo'lib qoladi. Yoshligida qilmagan ish qolmaydi. Har mahallaga kirib chiqadi. Lekin o'qildagi qora qumkasini tiqib olib, u ham boradi ibodatxonasiga. Lekin o'shalarni shu qariganda shu ishlarni qilaman degan gaplar meni ko'zimga xuddi shunaqaga o'xshab ko'rinadi. Sen deydi. Oddiy bir qul. Birov-birovni sotib olgan qul. Kul bilan hojatning o'rtasidagi muomala shunaqa bo'lishligini bir lahza ham tasavvur qilib bo'lmaydi deydi. Masalan, hojasi sotib olgan quliga yaratmagan, sotib olgan quliga aytyapti. Qani balar bankdan qo'yganmizdi. U masalan aytsa, "Sahr Xudo xolisa qariyanimni qilaman" deb nima deydi? Hojasiga shuna deyiladimi? Samarqandga borib, pul uzunni yaxshilagan olib kelib, "Ating shuna deysiz. Xudo xolisa hojagan uzun sevondan kelib beraman shu ishni" deydi. Nima bo'ladi? Bir lahza bu ishga tasavvur qilib bo'lmaydi. Hamayli boshqa qul masakan, u hojir masakan. Agar ota-ona bilan yonki qullar boshqa bir odamga $1000 o'tkazib qo'ygan joyingiz bor. Uni yaratmagansiz, unga mayli ota-onasi ham emas. $1000dan keyin unga vaqtincha vazifa buyuringchi o'yinda haqqi Xudo xolasa, shu $1000 yuvali Xudo xolasa mashaqqatga vazifa qilib beraman deb. Bir lahza bu holatni tasavvur qilib bo'lmaydi. Endi qanday qilib Xudo e'tiborini va taolo bilan bandani o'rtasidagi narsa sen bilan meni tasavvurimga sig'ishi mumkin. Bir domlamiz aytadilar. Sen ha deb Yaponiyadan chiqqan ko'zingizni maqtovmay ko'zni maqtamaysanmi? Ajoyib aski chiqdi deyapsan, lekin bu ko'zni kim qildi sanga? Palonchi davlat yaxshi profitga chiqdi deb maqtagancha ayog'ingni maqtagansan. 70 yildan beri shaxsan xizmat qilyapsan sanga. Demak, bu narsalarni evazida Xudo taboraka va taolo bizdan kechasi kunduzi to'xtovsiz zikr qilishni, to'xtovsiz ibodat qilishni Xudo taboraka va taolo talab qilmayapti.
bizni toqatimiz yetgan darajadagi ibodatni Xudo taolo bizdan taklif qilyapti. Endi shu narsalarni ham o'rnidan biz kechiktirib, endi qariganimda qilaman. Oldin dunyoviy ishlarni bajarib olay, qizimni chiqarib olay, o'g'limni uylab olay, buni ish qilib olay, bu ish qilib olay, buni agar biz kechiktiraymiz, albatta bu bandani nafsini tentak ekanligini isbotlayapti. Shora tentak deb qo'ygan gapi bejoy qolmasligini istab, bu gaplarni sharhlab aytib beryapti. Har qanday odam kallasi sig'dirib olyapti, endi ha, demak, aniq ish kechiktirgan odam tentak ekan. Lekin buni tentakligini tahlillariga biz ikkita narsalarni sizga yana aytib beraylik. O'sha tijoriy ishlardan, tijoriy rejalardan bo'shaguncha odamni yashashligiga hayoti o'shangacha bardavom ketishligi qaytdan ilm bor ekan. Qaytdan ma'lumot ketdi ekan. Yoki uyni kengaytiraman, atrofimni kengaytiraman degan xayollari, yoki vazifamdan to iste'foga chiqqanimgacha o'shangacha yashayman degan ma'lumot menda qaytdan kelib qopdi ekan. Buni xabarini kim bunga beribdi-yu, kimni gapiga bu ishonib yuribdi ekan? Sen bilasan deydi. Har bir tirik jonzotni tepasiga Xudo taolo o'lim degan narsani hukmini qilgan. Lekin Xudo taolo va taolo yana ta'kidlab aytib qo'yganki, o'limni odatiylik ishligidan, ya'ni odatda o'limning kelishligidan sen har qancha hiylalarga imkoniyatli bo'lsang ham, har qancha ilmni peshonasidan ushlasang ham, har qancha qudrating keng bo'lgan taqdirda ham bundan sen xalos topolmaysan deb Xudo taolo ta'kidlab aytib qo'ygan. Ayna ma takunu yudrikkumul maut wa law kuntum fi burujin mushayyadah li hudud. Sizlar har qancha sizlar mustahkam qal'alarning ichida bo'lsalaring ham o'lim sizlarni baribir topaveradi. Qayerda bo'lsangiz ham xalos topolmaysizlar. Go'yo tush kelganda atrofi o'ralgan bog'ni sarg'aytirib ketayotgandek. Qorovlar ko'p qo'ying. Mayli devorlarga to'kamlar qo'ying. Lekin bu narsalar hech narsa hech qaysinisi o'limni kelishligidan yoki o'sha barglarni sarg'aytirib ketishligidan monelik qilinmaydi. Xudo taolo buni ta'kidlab aytib qo'ygan. Bu ma'lumot lekin qachon kelishligi bizni qo'limizda yo'q. Xudo taolo o'zini bir ulug' hikmati sababli o'limni belgilangan vaqti qachon kelishligini bizdan maxfiy tutgan. Odamlarning ichida birorta odamni siz kishini topa olmaysiz. O'limni darvozasini oldidan tortilgan qatorga qachon borib turadi hech kim bilmaydi. O'sha qatorga o'sha ochilishga qachon turadi hech kim bilmaydi. Umrini boshida turadimi, umrini oxirida turadimi, o'rtasida turadimi hech kim bunga haqida ma'lumot berilmagan. Hajjoj zolim bo'lsa ham Xudo rahmat qilsin. Bag'dodni hali inmasi hokimi, Bag'dod viloyatini hokimi umrini oxirlab qolgan vaqtida Hazrati Azroil alayhissalotu vassalomni tushida ko'rgan ekan. Hazrati Azroil alayhissalotu vassalomga aytgan ekan. Men qachon o'laman debdi. Menga o'lim qachon keladi? Siz jonni olasiz, o'zingiz bilasiz. Menga o'limi qachon kelishini to'g'risida ma'lumot berasizmi? Debdi. Desa, Hazrati Azroil alayhissalotu vassalom shunday qilgan ekanlar, 5 xanjarni ko'rsatib turib, shu bilan g'oyib bo'lib qolgan. Hajjoj uyg'onganidan keyin olimlarni chaqirib, ularga shu ko'rgan tushi haqida ma'lumot beribdi. Hazrati Azroil alayhissalotu vassalomni bugun ko'rdim. O'lim qachon keladi? Mening umrim qachon tugaydi desa, 5ta qo'l panjasini shunday qilib ko'rsatdi-yu, shu bilan g'oyib bo'lib qoldi. Nima degani? Kitalar turayotgan 5 yil qoldi dedi. Bittasi 5 haftadan keyin o'lar ekan dedi. Bittasi eng kami shu taxmin 5 kun qolgan bo'lsa kerak dedi. Biror qasini gapi buni qalbiga taskin bermadi. Shunda Hazrati buyuk imom Molik rahmatullohi alayhidan shu gapni so'ragan o'shayotgan ekanlar. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Innalloha 'indahu 'ilmus sa'a. Qiyomatda qachonligini Alloh biladi. Oyat bu sura Luqmonda. Va yunazzilul ghaib. Yomg'irni qachon tushishini Xudo biladi. Faya'lamu ma fil arham. Qorindagi, bachadondagi narsani nimaligini Xudo biladi.
insonga o'lim qayerda kelishini ham, insonga o'lim qachon kelishini ham Xudo taolo biladi. Tamom, mana shu 5 ta narsani ilmi Xudo biladi. Men ham bilmayman demoqchilar Hazrat Azizul Islom. Menga o'lim qachon keladi deganda bu kishining 5 panjasini ko'rsatganligi, sizga o'lim kelishini men ham bilmayman, menga Xudo taolo o'ldirsa bor jonni tushib bilaman xolosman deganlar. Ya'ni bu Xudo taborak va taolo qaysidir hikmat yuzasidan mana shu narsani bizdan maxfiy tutgan. Chunki bu dunyo imtihon dunyosi. Imtihon dunyosi shunday bo'lishi kerakki, hikmati shuki, agar inson o'zini qachon o'lishligini biladigan bo'lsa, o'shangacha bari kasofat ishni qilib-qilib turib, oxiri o'lishidan sal oldingina Xudo taolaga iymon keltiradi, yaxshi ishlarni qilib turib, jannatga kirib ketishi osongina ketaverishi mumkin. Agar imtihonga borsangiz, imtihonda bo'ladigan javobsiz nimaligini siz o'zingiz biladigan bo'lsangiz, endi imtihonda imtihonligi qolmaydi. Nima natijasi olishligingizni biladigan bo'lsangiz, unotin imtihon demaydi uni. Xuddi o'shanga o'xshagan Xudo taolaga va taolo qaysi bir hikmat yuzasidan nimata o'limda qaysan kelishligini bizdan maxfiy tutgan. Bu aytadilar, qanchadan qancha odamlarni bilaman, kelajakda buni istiqbolida turgan g'ayb qorong'iliklarida, g'aybda turgan hali kelmagan narsalar bilan o'zini o'rtasida umidlardan ko'prik qurib qo'ygan odamlar bor. O'zi bilan kelajakdagi narsalarni o'rtasida umiddan ko'prik qurgan, lekin ko'prikka qadam qo'ymasdan turib o'lib ketganlari bor. Umidini bittasini ham amalga oshirolmasdan o'lib ketgan odamlar bor. Buni o'qigan umididan faqatgina hasrat, nadomat, mashaqqat degan mevalarni uzgan boshqa mevani uzalmagan. Umid degan daraxt ekdi-yu, qilgan daraxt faqat hasrat, nadomat degan meva berdi. Uni qilgan orzusi kelguncha qulog'ini orqasida yashirinib turgan o'lim oldinroq kelib qoldi, deyapti. O'lim bunga qilgan orzusidan ham oldinroq kelib qoldi, tezroq kelib qoldi. Xudo taboraka va taolo aytadiki, Ya ayyuhal inson, innaka kadihun ila robbika kadhan samulaqi. Ey inson, sen har tarafga, u tarafga, bu tarafga Allohga borguncha yuguryapsan. Qilmagan ishing qolayapti. Dunyo rohatini topaman deb, oxiratki nima? Dunyo rohatini topaman deb qiynalib bormagan joying qolmayapti, lekin oxir boradigan joying baribir yana Xudo bo'lyapti. Oxir boradigan joyimiz yana Xudo bo'lyapti. Hazrat Umar radhiyallohu ta'ala anhu bilan Hazrat Abu Ubaydah Jarroh radhiyallohu anhu shomga kirib kelayotgan vaqtlarida Hazrat Abu Ubaydah radhiyallohu ta'ala anhu Hazrat Umarning quloqlariga pichirlagan ekanlar. Hazrat Umar radhiyallohu ta'ala anhu o'shanda xalifa vaqtlari ekan. Ustilaridagi choponlari nechchi yamoqli chopon ekan. Hozir bu kishi kiradigan bo'lsa, shomning hokimi, shomdagi abotirlar, katta-katta zotlar, ulamolar hammasi xushvoliydigan holat. Lekin Hazrat Xalifa o'sha kishi ustidagi chopondan orqamasdan kirib borgan ekan. Kirib borayotganda Hazrat Abu Bayda sanakada xafsir degan. Alloh bizni islom bilan aziz qilgan chopon bilan emas. Alloh bizni islom bilan aziz qilgan, agar Alloh aziz qilgan narsadan boshqa joydan biz azizlik oqtiradigan bo'lsak, Xudo bizni xor qilmay qo'ymaydi deganlar. Xudo bizni islom bilan aziz qilgan, musulmonlik bilan aziz qilgan, agar biz azizligini izzatni musulmonlikdan boshqa joyda oqtirsak, Xudo bizni xor qilmay qolmaydi degan ekanlar. Hazrat Umarning quloqlariga Hazrat Abu Bayda shular degan ekanlar. Agar deyapti, Hazrat Umar radhiyallohu ta'ala anhu o'sha qimmatbaho podshohlar kiyadigan kiyimlar bilan agar kirib borgan vaqtlarida o'sha joyda podshohlarni yetib agar muqobala qilib istiqbolda chiqqan vaqtida ko'rishsalar agar, bular o'zini shunaqangi davlatlari bilan bular yer yuziga xalifa bo'pti degan bo'lardi. Bu zotlarni ustida ko'rgan choponlarni ko'rgan, bularga Xudo izzat bergan ekan degan ekan hammasi. Bu dunyo bilan olmagan ekan bular, Xudoning nusrati bilan, Xudoning yordami bilan olib ekan bular debdi. Ya'ni biz izzatni dunyoda deb yuguryapmiz. Izzatni, azizlikni dunyoda deb yuguryapmiz. Hozir u faqat shunda deyapmiz, lekin izzat Xudoning qulida. Hazrat Sa'd aytadiki, "Aziziki, har kaz darash, har bitof, bahar balki shu hek izzatni yo'qdi." Xudo shunday aziz zot, Xudo shunday azamatli, izzatli zotki, har kim uning eshigidan boshini tovlasa, o'shani izzatli eshigidan boshini davlasa, qaysi eshikka borsa uni izzat topolmaydi u deydi. Xudoniki izzatli zotni eshigidan boshini tovladimi, dunyoni hamma eshigiga kirib chiqsa u izzat topolmaydi hech qayerda. Endi, inson
Nima uchun? Xudoy taolo unga asosiy yaratgan vojiblari, vazifalariga kechiktirishlikni nasiba qilib beryapti. Vojibotlarga kelganda kechiktiryapti. Ertaga bo'lar deyapti. Nimaga dunyoviy amallari, dunyoviy xohishlari, Xudoy taolo kafil bo'lgan dunyoviy xohishlariga bu narsani nasib qilib bermayapti. Ertaga bo'lar ish, haqiqatan dunyoni ish demayapti. Dünyanın işine kiyerle bunların toplamın acayip makalları vardıydı. Dünyanın işini ölmeydiğen de kılıç gereken de. Dünyanın işini ölmeydiğen de kılıç gereken de durup pişken dıştan yukarı işi gereken de düşünü yaptı bunlar. Vitandan yukarı işi gereken de düşünü yaptı bunlar. O halen ki o siz bilenmen düşüngen manada emez. Dünyanın işini ölmeydiğen de kılıç gereken de dünyanın işini ölüp kalıyaptan da bugün bu mesele etseke bolatsa diyen mi bu? Mazmunu şu. Oxiratda u ishini o'laydigan deb qilish kerak. Har o'qiyotgan namozning oxirgi vidolashayotgan namoz bo'lish kerak. O'lib qolsam-chi bundan keyingi namoz, ammo dunyoda ishlaganda o'lib qolyapsanmi, o'lmaydigan odamga qilaveraman deyishing kerak. Buni o'lmaydigan odamdek qilish kerak desa, mustahkam qilib qilish kerak deb tushunib o'tirdi odamlar. Betondan qilish kerak, kayni ustini pishlanish qilish kerak, u qomush hech qanchaga bormaydi deb tushunyapti bular deydi. Bir onda vaqtida bir kunni o'zida bir nechta tijoriy ishlarni orqasidan yugurib yelib olyapti. O'zi bittagina qorni bor. Bitta qorni bor. Bitta qorni uchun bu nechta tijoriy ishlari bor. Do'koni ham bor, uzumi ham bor, o'rigi ham bor, qilmagan ishi yo'q buni. Bir oning o'rnida. Bir onida rohatiga ham chek qo'yib qo'yapti shu ishlarni qilaman deb. Uxlamayapti ham hatto. Davolamayapti. Namozda kiyindi uxlab qolyapti, lekin dunyoni ichiga zamon olmayapti. Agar birov kelib nasihat qilsa, taqdir, bir pas o'zingizga nafsingizga rohatdan bering, zamon oling, dunyoni orqasidan uncha yugurasiz. O'zingiz bütün bitta borlig'ingizga shuncha dunyoviy rejalarni majmuasini nimaga yig'ib olyapsiz? Bitta qonun masalan to'ymay qolyapti, bitta vaqtni o'zi shuncha muhim ishni o'zingizga ekanligi nimaga yuklab oldingiz? Desa aytadiki, tirikchilikni vojibotlar, vazifalar, tijoriy ishlar juda ko'p deydi. Mani vaqtimga shular bog'liq deydi. Uni vaqti chegaralangan ma'no deydi. Agar bittasini qiyincha bittasini surib qo'ysam, albatta men ishimda ziyonga uchrayman, tijoratim oxir masalan bankrot bo'lib chiqaman deydi. Masalan. Agar unga shuncha tijoriy ishlarini jamlashlikka, bitta vaqtni o'zi shuncha tijorat ishlari bilan shug'ullanishga xarisligingizga nima sabab bo'ldi? Bittasiga qanoat qilsangiz bo'lmasmidi? Bittangiz bitta ish bilan sizni hojatingiz bitardi ko'rsangiz sizga o'tirib olib bir savat dars beradi. Qilayotgan ishlarning ko'p ekanligi to'g'risida ma'lumotlar beradi u. Xonam bor, qizim bor, uyda ho'k qizim bor, buni uylash kerak, buni chiqarish kerak deb xullas sizga nechta narsalarni bahonasi. Lekin bu sizga berayotgan darslarni asosida dunyoviy ishlarga bo'lgan buni asosatligi, buni intilishining ko'pligini bilib olasiz. Cheki yo'q. Buni dunyoga intilishi hech qanday miqyos bir o'lchov bilmaydi. Bir shabloni yo'q, mana shuncha ekan buni dunyoga qiziqishi degan bir shabloni yo'q buni. Miqyosi yo'q. Buni dunyoning orqasidan qo'yilgan quvishini, intilishini bir narsa bilan chegaralab bo'lmaydi. Vaholanki bir zot aytadiki, nonzavodni direktori ham bitta buxonka non bilan to'yadi. Bitta kosa nonzavodi bor. Vaholanki uni hojatiga bitta non yetadi. Uni dunyoviy ishlarga gapirib turadigan gaplarini eshitsangiz, hech qanaqangi u nimani intilishini chek-chegarasini bilib bo'lmaydi. Endi unga siz aytingki, mana shu intilishlarni siz bizga hozir faxrlanib qilayotgan ishlaringizni izzatliligini bizga ta'limini beryapsiz, maqtanyapsiz. Lekin bu ishlar, sizni intilishlaringiz hammasi Xudo kafil bo'lgan ishlar darqasidan ketyapti hozir. Xudo men kafilman, ishlamasam ham beraman degan ishlarga shu intilishlaringizga maqtanyapsiz. Qaniydi shu ishlarni siz maqtanayotgan ishlaringiz, intilishlaringiz Xudo sizdan talab qilgan ishlarga bo'lsa edi, ana keyin siz maqtasa bo'lar. Xudo talab qilgan ishlar bunisini qilib qo'ydim, mana buni qilib qo'ydim, maqtanganingizda edi, faxrlanganingizda edi, u arzirdi. Keyin siz Ibn Atolloh Iskandariyni bir vaqtmasini ham bir eslatib qo'ying. Ijtihoduka fima zumina laka. Xudo sizga kafil bo'lgan narsalarga tirishsangiz. Va taqsiruka fima tuliba minka. Ammo sizdan talab qilingan narsada siz kamchilikka yo'l qo'yadigan bo'lsangiz, uni amalga oshirmaydigan bo'lsangiz, dalilun alantima fil basirati minka.
qalbini ko'zi ko'rmas, balki yopilib ketganligiga dalolat qiladi. Xiraroq bo'lsa ham salbar bir yorug'likni ko'rib turadi. Ammo seni o'qilayotgan ishing qalbini shunday ko'r ekanligiga dalolat qiladiki, hatto yorug'likni ham sezmaydigan bo'lib ketgan. Oyat hadisdan ko'ra munavvarroq narsa yo'q, o'sha ham ta'sir qilmaydigan bo'lib ketadi. Dunyo dunyoda o'rganishdan keyin. Uchinchidan, Xudoy taborak va taoloning bandalarga buyurgan diniy vazifalarini hammasini bir mo'ljali bor. Bekordan bekorga buyurilmagan. Hammasi Xudoy taborak va taoloning kitobida takror keltiriladi, qaytariladi, takrorlanadi. Bu ishlarning hammasini bir hadasi bor, bir rejasi bor, bir mo'ljali bor. Bejizdan bejiz, bekordan bekorga Xudoy taborak va taolo bandalarga uni buyurmagan. U nima u? Maqsad nima? Undan bandalarni tarbiya qilish, ularni nafsini poklashlik, ularni tarbiyalashlik. Bu mo'ljal Xudoy taborak va taoloning nazarda tutgan buyruqlari tarbiyasi qachon siz bilan bizda namoyon bo'ladi? Qachon biz shug'ullanayotgan tijoratimiz, shug'ullanayotgan dehqonchiligimiz, boshqa savdo ishlarimiz, nimaiki dunyoviy ishlar bo'lsa, hammasini tepasida din agar nazoratchi bo'lib tursa, Xudoni buyrug'i tepada kuzatuvchi bo'lib tursa, Xudo siz bilan mendan o'shanda rozi bo'ladi. Hamma ishimizni tepasida, dunyoviy ishlarimiz tepasida albatta din bizga nazoratchi bo'lishi kerak. O'shanda siz bilan mani qilayotgan harakatlarimiz, yugurishlarimiz ham hammasi ibodatga aylanib ketadi. Agar siz bilan mani qilayotgan ishimni tepasida agar din nazoratchi bo'lmaydigan bo'lsa, biz juda xatarli yo'lga kirib qolamiz. Hazrat Ashraf Ali Tahoriy buni misolga bir go'zal bitta gap aytadi. İkkita odam o'rmonda ketyapti. Hech kim bularni o'rmonga kirganini bilmaydi. O'rmonda shulardan boshqa hech kim yo'q. O'rmonni qoq o'rtasiga borganda bittasi o'lim keldi. O'lim kelayotgan vaqtida o'rtog'iga aytdi, "O'rtoq, bizning meni belimda shuncha pul bor. Men o'lganimdan keyin meni bir joyga qo'ymasan, shu pullarimni xotin bola chaqalarimga olib boring, shularga men boqaman deb shularga non olaman, kiyim olaman deb shuni to'plagan edim deb vasiyat qiladi. O'lib ketdi. Lekin eng qiziq joyi shuki, tamomiy. Shu pulni bu bunga berib turgan vaqtida hech kim ko'rgani yo'q. Shuni farzandlarini oldiga, xotinini oldiga shu pulni buni birovdan omonati deb olib borishga nima majbur qiladi endi? Faqatgina Xudo ko'rib turibdi degan narsa majbur qiladi. Din degan narsa majbur qiladi. Allohning buyrug'i, boshqa hech qanaqangi qonun bilan. Dunyoni hammasini qonunga to'ldirib olay, agar o'sha qonun agar oldida boshqa kuzatuvchi bo'lmasa, o'sha qonunga amal qilmaydi hech kim. Lekin shariatda amal buyrug'iga, shariatni Xudo taoloning buyurgan farmoniga hech kim ko'rmagan joyda ham inson tepada bu kuzatuvchi borligini, raqib borligini, nazoratchi borligini bilsagina uni amalga oshiradi. Bu narsaga faqatgina din bizni undaydi. Ya'ni siz bilan meni qilayotgan din ishimiz tepasida agar dunyoviy ishimiz tepasida din agar bizga nazoratchi bo'lmasa, ishimiz og'ir. Bu og'ir ahvolimizga ne qiyin holatga biz tushib qolishimiz mumkin. Endi din bilan dunyo agar shunaqangi darajada agar bir-biriga kirishib ketsagina din o'zini farz va mujtama yolg'iz va jamiyat orasida qilish kerak bo'lgan ishni din o'shanda qiladi. U alohida turib, bu alohida turib ish bo'lmaydi hech vaqt. Agar inson baxti saodatga, hazoratga, madaniyatga erishmas, uni sahih darajadagi, ishonarli darajadagi baxt saodatga yetib borishini biz orzusida bo'ladigan bo'lsak, ikkovini bir-biriga qo'shib yormasak iloji yo'q. Bu gaplar hammasi u tepadagi gapni davomi qanday qilib bog'lanadi? Go'yo haligi umrini 60 yilini dunyoga sarflab qolganini dinga sarflayman degan odamlarga gapiryapti bu gapni. Seni hamma ishini tepasida din ajramaslik kerak. Seni haqqi yo'q, men 60 yil dunyoga sarflayman, qolgan 20 yilini masalan qarib qolgandan keyin dinga sarflayman deyishga seni haqqi yo'q. Agar shuni qilmasang, seni nafsingni tentakligidan degan gapni ortida bu gaplar shuna qilib bog'lanib kelyapti. Ammo ba'zi bir odamlar chiqdi deydi. Dunyoviy amallarni, dunyoviy harakatlarni hammasini bir tarafga qo'yib,
dini vazifalarını, dini mecburiyetlerini ular başka tarafa qo'yib qo'ydilar. Go'yo qaysi darajada bo'ldi? Ularni qilayotgan dunyoviy vazifa va amallari dinning hukmronligini ostidan juda uzoqqa tushib qoldi. Din boshqa davlatda, ularning dunyosi boshqa davlatga tushib qoldi go'yo. Dini vojibotlarini, vazifalarini dunyoviy ishlardan bo'shaydigan vaqtga kechiktirib qo'ydilar. Balki qornlari to'ygandan keyingina din bilan shug'ullanaman dedilar. Dunyo ishlaridan bezgandan keyingina vaqtlarini dinni ishiga sarflaydigan bo'ldilar. Bu esa inson hayotidagi din vazifalarini xatarli darajada muattal qilib bekor qoldirishdir. Uni ijtimoiy o'zining iqlimidan uzoqlashtirishdir. Agar biz din boshqa, dunyo boshqa, oldin dunyoning ishi bo'lsin, dindiki kiyim bo'laveradigan deb aytadigan bo'lsak, biz qarasa, unda biz insonlarni jamiyatda haqqini yeydigan, ularni haqqini poymol qiladigan makkorlarga, yolg'onchilarga qo'lini hech qanday nizomsiz, hech qanday kuzatuvchisiz qo'lini bo'shatib yuborgan bo'lamiz. Hozir menga masalan, dinni masalasi qiziqtirmaydi. Xohlagan tarzimda harommi, halolmi narsani yuvraman. Masalan, namoz o'qiymiz, hozimiz masalan, qilayotgan ishlarimiz xato. Harom ishlarni qistiramiz gohida. Bu ishlarni qilolmaymiz deydi. Demak, biz agar din boshqa, dunyo boshqa deydigan bo'lsak, o'sha odamlarning qo'lini gunohga deb bo'shatib yuborgan bo'lamizdir. Ichlaringda shunaqangi odam bormi deydi? Ovqat tayyorlaydi. Ovqat tayyorlab turganda hammamiz bilamiz, unga tuz solmasa bo'lmaydi, unga yog' solmasa bo'lmaydi. Endi shu ahvolni bilib turib, tuzsiz, yog'siz ovqat bo'lmasligini bilib turib, ovqatni yaxshilab pishirsa-yu, lekin unga tuz solmasa, unga yog' solmasa, insonni oldiga suzib olib qo'yib, hozir ovqat yeb olay, arqasidan keyin siz bilan yog' ichib yuraverasa nima degan odam bo'lamiz biz? Buni o'rni keyin deydigan bo'lsa nima bo'ladi unda ahvol? Xuddi o'shanga o'xshagan, siz bilan mana dunyoda qilayotgan ishimizni hammasiga faqat din mazza beradi. Xudo taoloning ahkomi mazza beradi. Dunyo bilan shug'ullanaverking, o'layotgan vaqtingizda keyin deyayotganini qilib bo'yoqli ovqatdan keyin siz bilan yog' ichganda shuna muomala qilaverasan deb, xuddi ahmoqlikdan nafsi tentakligida u. Dunyoda hech qanday ish qilmayapti-ku. Nima bu dunyoviy ishni davo ko'rmagan ishini din deb ravo ko'rish kerak bu? Birish buni nazarda shunaqangi e'tibori yo'q narsa endi. Demak, endi har qanday bir 100% ishonch bilan dinda ishini orqaga surgan odamlarni endi nafsini tentaklasak, ularni ahmoqsa, demak, yarashaverishligini, demak, Hazrat Buti shunaqa qilib bizga isbotlab berdi. Lekin gapimni oxirida deydi Hazrat Buti aytadilar, tepada aytilgan gaplardan sal mavzudan chiqsam ham ba'zi bir narsalarni men qo'shib qo'yaman dedi. Bizga vojib narsa shuki, bizga lozim narsa shuki, bizni qilayotgan har bir harakatimiz hamma navi bilan, hamma ko'rinishi bilan Xudoning mulkimiz. Go'yo bizni zotimiz, bizni borlig'imiz ham Xudoning mulki bo'lganidek. Bizi harakatimizdan, ishlarimizdan hamma tuzog'imiz. Ba'zi bir ahmoq odamlar da'vo qilganidek, bizi qilayotgan ishlarimiz ichida ba'zisi Xudonikiyu, ba'zisi bizniki bo'lgan ishlar yo'q. Hammasi Xudonikiyu. Hammasi Xudoniki. O'shaning uchun Payg'ambar alayhisolatu vasallam bir hadis muboraklarida marhamat qildilar. Aytdilarki, sizlardan hech birlaringiz qilayotgan amali jannatga olib kirmaydi. Sizlardan hech birlaringni qilayotgan amali jannatga olib kirolmaydi. Bir zot aytdilar, "Yo Rasululloh, sizni hammi?" dedilar. "Meni ham" dedilar. Agar Xudo o'zining rahmati bilan meni qo'lchab olmasa, meni ham amalim jannatga olib kirolmaydi. Buni ostida keyin bir gaplarni Hazrat Buti kitobni boshlaganda keltirib aytadilarki,
Cennetke bizne amelimiz pul bulan neydi? Cennetimiz hatı olaydıken pul bulan neydi bizne amelimiz? Bazılar aysalar Udukulü cennete bima kuntum ta'malun Cennetke kıyan amellerin bilen kiriyler diyen Hüdayi Teala. Demek ki bizi kıyan amelimiz cennetke apkırışı kuvveti barakken de diyen bu tek biz ne cevap edelim onun geflerini eytendir bu tüccüden kiralı geflerini kilitirgen. Hüdayi dediler ki bende bilen bendenin ortasıdır. Savda başlaka Huda bilen bendenin ortasıdır. Savda başlaka olan. Siz bir adamdan bağ satılasayız, tamarka satılasayız. Bu tamarkanın nakına etse, tamarkanın pülünü verirsiniz. Kirlişilgen bağını verirsiniz. Bağını vergeninizden ki, kanun sizce haligi bağlı sizce hakla verirdi. Kanuni küç bilen sizce şunarsa indi hak hukuk sizce verirlerdi ki, haligi bağlı özünü egeti uçturgen zatı bağdan hayda çıkarvarışken size hakkınız var indi. Lekin cennet indi inmez de. Hüdayi Teala etken namazı okup olup Hüdayi Teala'nın cennetten çıkarmalıyız da. Demek biz bilen sizi kılıyırken amelimiz cennetli bahası yemez bu. Huda tatlıge amelse, Huda uzun merhametlige amelse biz hiç nefse kılınmıyız. Çünkü o savda bilen bu savdanın okşatı bu mesleğinin vaisini mi? Nemege siz bilen beni okuyan namazın çıkan ruzalarımız nemege cennetli bahası olanmıyız. Nimaga jannat topdiramaydi? Chunki tomorqani sotib olgan odam mehnat qilib, pul topib borib sotib olyapti. Peshona teri qilgan. Ammo biz jannatni topamiz deb o'ylagan namozimizni quvvatini ham Xudoning o'zi bergan. Jannatni topamiz deb qilayotgan amalimizga Xudo taolo muhabbatni ham Xudoning o'zi bergan. Kechqurun masjidga yurdirib qo'yishga Xudo bizga quvvat bergan. Yaxshi gapni eshitishga sabr qilib o'tirishga Xudo quvvat bergan. Shu ishimiz keyin bizni jannatga olib kirdi endi. Şimdi Hüdayi Tebarek ve Teala kıyan amelin bilen cennete kırgın diken bu ise kıyan amelin bilen diken bu ise etse biz erkeler gitmesliğimiz gerek. Çünkü o kıyan amelin bilen cennete kırgın diken yapı Hüdayi Teala siz bilen ben erkeler şey etken yapı halası o. O cennet bilen bize o amelimizi ortası hiç kanakangi bağlı yok. Siz bilen beni amelimi cennet bilen iki onun ortasını bağlayıp durgenlerse Hüdanı parlı halas. Xudo bir lütf qildi bilan degan gap qo'shilib qoldi. Bo'lsa jannatga hech narsa olib kirolmaydi bizni. Xudoning fazlidan boshqa. Siz bilan meni jannatga olib kirishligiga faqatgina Xudoy taborak va taoloning fazli ekanligiga bu juda ham bir chiroyli misol keltirib aytadilar. Ota aytadi. Ota o'zini o'g'lini chaqirib aytadi, o'g'lim deydi. "Xo'p, qaronchi mahallada bir tog'ingiz, kambag'al tog'ingiz bor, o'sha odamni yonlariga borib, qaronchi sizga ehson qilib qo'ying" deydi. Bola kishi bola. Pul topishga qudrati yo'q, quvvati yo'q. Bola otani gapiga bo'pti deydi-yu, shundayda pul yo'q. Lekin ota haligi vazifani buyurgandan keyin, o'g'ilga topshiriqni bergandan keyin, kechqurun yashirib turibdi-ki, shundayga aytilgan pulni o'zi topib qo'yadi. Farzand ertalab bo'lsa shundayga pul turibdi, yer pul bor ekan deb, darrov otasi aytgan joyga borib, pulni berib, haligi kambag'alni muhtojni ko'nglini olib xursand qiladi. Lekin vaqtlar o'tgandan keyin biladiki, u pulni bergan asli otasi ekan. Pulni cho'ntakka solib qo'ygan asli otasi ekan. Xuddi o'shanga o'xshagan, siz bilan men amal qilyapti-ku, lekin buni quvvatini Xudo beryapti. Xudo namoz o'qigin dedi. Bo'pti deb namozni biz o'zimiz o'qiyapmiz, lekin quvvatni Xudo beryapti. Ota haligi farzanddan xursand bo'ladi. Nimaga xursand bo'ladi? Chunki bu farzand o'sha cho'ntagida pulni odat aytgan joyga bermasdan boshqa joyga olib chiqib, masalan, ichib yuborish ham, chekib yuborish ham mumkin edi. Otani xursandligi qaytsa, otani xursandligi otaning gapini ikki qilmasdan qilganligida xursand bo'lyapti ota. Bo'pti degan buyrug'ini qilganligidan xursand. Xudoy taboraka va taoloni qilgan amallaring bilan jannatga kiringlar degan gapini mazmuni ham mana shu. O'sha men bergan quvvatdan zinoga sarflashing ham mumkin edi, boshqa ishga ham sarflashing mumkin edi. Sen o'sha men bergan quvvatni sen men buyurgan joyga sarfladingmi? Endi shu qilgan amaliy inson jannatga olib kirsin degani bo'ladi go'yo. Lekin aslida quvvatni Xudo bergan, bizni jannatga olib kirishga amalimiz o'zida hech qanaqangi quvvat yo'q degani go'yo. Endi biz namozlarimizda aytsak, inna salati va nusuki va mahyaya va mamati li robbil alamin. Mani namozim ham, mani ibodatim ham, mani tirikligim, o'ligim ham hammasi Allohningiki desak-ku,
lekin ishlarni ichida bizga o'zimizga tegishligi ham bor. Oldin biz 60 yilni o'zimizga sarflab olishimiz kerak, qolgan 20 yilni Xudoga sarflaymiz desek, bir-biri teskari chiqib qoladi. Demak, bizning borimiz, quvvatimiz, kuchimiz hammasi Allohniki bo'lish kerak. Albatta Allohniki ham. Demak, mening tijoriy ishdagi harakatlarim, sanoatdagi, ziroatdagi, vazifadagi, siyosatdagi hamma quvvatimni tepasida men Allohga bandaligimni esimdan chiqarmasligim kerak. Xudoga qul ekanligimni esimdan chiqarmasdan turib harakat qilishim kerak. Xudo taboraka va taoloni menga jo'natgan va meni jinsim bo'lgan boshqa insonlarga ham jo'natgan amrda biz o'zimizni bandaligimizni, qulchiligimizni esdan chiqarmagan holda go'zal tarzda Xudo taoloni buyurgan buyruqlarini amalga oshirib qo'yishimiz kerak. Endi men hayron qolaman. Alloh taoloni mamlakatini o'zi bilan Allohning o'rtasida bo'lib olganlardan ajablanaman. Allohning mamlakatini o'zi bilan Allohning o'rtasida bo'lib olganlarga ajablanaman. Yarmi o'zinikimish, yarmi Xudonikimish. Hammasi Xudoniki ekanligini bilmaganlardan ajablanaman. Atima li Qaysar li Qaysar va ma lillahi lillah degan arablarda maqol bor deydi. Qaysarnikini Qaysarga, Allohnikini Allohga bergan deydi. O'sha dangasalarning gapi ekan bu. Hammasini o'zinikini berish kerak edi haqqini. Xudoniki ham bor, o'zimizniki ham bor. 60 yili bizniki, 20 yili Xudoniki deydigan odamlar sizni ajablantirsa bo'ladi. Va holanki bilmayaptiki, o'sha Qaysar ham lashmishi bilan bor, mayda chuydasi bilan ham Xudoniki ekanligini sizlar esdan chiqarib qo'ydi. Buni aytadilar. Qur'on o'qidim. Qur'on boshidan oxirigacha Qur'onni bahs qilib, taftish qilib tekshirdim, lekin Qur'onda biror joyda mulk, egalik degan narsani Xudo taolo hech ham insonga nisbatini bermagan ekan. Biror narsaga Xudo taolo insonni ega deb zikr qilmagan ekan. Shunday Qur'on, hatto Qur'onning ichida biror joyda mana bu narsa insonniki degan buyruq bir barham Xudo taolodan tarafidan demak bizga aytilmagan, berilmagan ekan. Meni topgan narsam shu edi. Va anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi va atuhum mimma lillahi allazi atakum. Alloh ajratdi. Alloh sizlarga bergan narsadan sizlar beringlar deyapti. Men sizlarga berdim, o'shandan beringlar deyapti. U dinigidan bergan demayapti turibman. Sizning qo'lingizdagi narsani ham u meniki deyapti Xudo. U meniki, men bergan narsadan men aytgan joyga bergan deyapti. Xud o'shanga o'xshagan quvvat ham hammasi Xudoniki. Xudo bergan quvvat faqat Xudo aytgan joyga sarflasakkina biz najot topamiz. Demak, bizda hech narsa quvvat, kuch yoki boshqa ishlar o'zimizniki deyishimizga bizning haqqimiz yo'q. Vaqtiki bu ishlar hammasi Xudo tomonidan berildimi, Xudo aytgan joyga sarflasakkina biz najot topamiz. Bunda Xudoning haqqiga biz xiyonat qilgan bo'lamiz. Hakim har kim bu ochiq-oydin haqiqatni bugun idrok qilsa zo'r. Nur ustiga nur. Ammo o'ziga shu narsalardan foydalanib yaxshiliklarni yig'ibsa, ajoyib bo'ladi. Ammo har kim buni idrok qila olmasa, ertaga juda ham ochiq, oydin tarzda, juda ham ravshan tarzda o'limni yo'liga tushganda, o'limni yo'liga tushib, qo'lida hech narsasi yo'q, hamma narsadan qo'li bo'm-bo'sh, yalang'och bo'lib qabrga kirib ketganda keyin bu haqiqatni biladi. O'zini qo'lida hech narsa yo'q ekanligini, o'ziga eng yaqin turgan joniga ham o'zi ega emasligini ana o'shanda biladi. Sen farzand meniki deding. Otam meniki deding. Onam meniki deding. O'rtoq meniki, xotin meniki. O'lib turganda qo'limdan hech narsa kelmadi-ku. Seniki bo'lsa nima olib qola olmading uni? Uy meniki deding. Yonib ketganda hech narsa qila olmading-ku. Demak, u hammasi Xudoniki ekanmi? Ma'lum bo'ldimi? Demak, Xudoniki ekanligi endi mana shu narsani idrok qilsangiz nur ustiga nur. Hamma narsa Xudoniki ekanligiga tan bersangiz zo'r. Agar yo bularni idrok qila olmasangiz, bu qabrga bo'm-bo'sh kelib turganingizda qo'lingizdan hech qanday narsani olib birga olib keta olmaysiz. Men ega deb yurgan narsalardan bittasini olib keta olmaysiz. Hammasi orqangizda qolib ketganda keyin bu haqiqatni idrok qilasiz. Xudo aytadi: "Inna nahnu narisul arda va man 'alayha va ilayna yurja'un." Albatta biz deydi Xudo, faqat biz yerdagi narsalarni hammasiga merosxo'r biz bo'lamiz deydi Xudo. Merosxo'r qana bo'ladi? Otasidan qolgan narsa masalan o'g'liga qoladi. Undan o'g'liga qoladi. Lekin oxiri borib qoladigan joy Xudo bo'ladi yana.
hamma narsani merosxo'ri xudo bo'ladi. Biz yerdagi narsani ham, yerni o'ziga ham hammasiga biz merosxo'r bo'lamiz. Hamma yerga qaytib keladigan joyimiz yana biz bo'lamiz deydi. Bu yerdagi narsalar birortasi sizniki emas deydi. Sizga mol berdimmi, sizga jon berdimmi, hayot berdimmi, ko'zga quvvat, oyoqqa quvvat, hammasi bu meniki, faqat mana aytgan joyga qaratsangizgina siz najot topasiz deydi. Bu hazrati Buti rahmatullohi alayhi o'ziga qilgan nasihatlaringiz. Alloh rozi bo'lsin bulardan. Endi shu bilan xudo xolasi bizga yaqin yashaymiz.